ketib yerda yotibdilar. Mana bu скорый xodimi qaragani yo'q. Birinchi yordamni ham ko'rsatmadi, ko'rdinglarmi? Mana indamay anqayib turibdi. O'lib qolsa nima bo'ladi? Cholimga qaranglar, yordam bermayapti-ku. Voy dod! Masani hali ko'rasan. Qamataman, ustingdan yozaman. Oq xalatingni yechib olmasam, botimni boshqa qo'yaman. Voy dod, voy dod. Ey, chol, turing, ketdi. Chol? Belimmi, qovug'imni sindi, nimadir. Voy o'li, endi nima qilaman? Hay qizim, hay, to'xta, cholim o'lib qoladi. Rol o'ynamayaptilar rostdan. Qaytmayman. Urib qo'ydim cholimni. Voy, dadasi.